Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Navbatdagi videomga xush kelibsiz. Bugungi videomiz ham do'stlar, mashina narxlarini tanishtirib boramiz. Albatta videomiz oxiriga qadar ko'ringizlar. Videomiz yoqsa like bosingizlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying do'stlar. Kanalda do'stlar, ko'p gapirmasdan videoni boshlaymiz. Xo'p do'stlar, birinchi mashinamiz Opel Vectra B 1996 ishlab chiqarilgan. Motor obyomi 1.6, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin gaz. Mashin holati yaxshi, qolgan ma'lumotlar telefon orqali beradi ekan. Narxini 24500 so'm deyapti. Telefon nomerlar 919-01-88-85 raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil vaqti. Xo'p do'stlar, ikkinchi mashina Opel Astra G 2003 ishlab chiqarilgan. Motor obyomi 1.6, korobka передачи mexanika, yoqilg'isi benzin, gaz qo'llanmagan. Pробег 127 000 km yurib o'tgan. Mashina holati zo'r, hamma tarafi 100%, xadavorlar 100%, konditsioner ishlaydi. Narxi 53 000 so'm bo'lyapti. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishingiz mumkin. Telefon nomerlar 931 79 99. Raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Tursunzoda. Audi A6 1997 ishlab chiqarilgan. Motor obyomi 208, korobka передачи avtomat, yoqilg'isi benzin gaz. Mashin holati yaxshi, narxi 17 000 so'm deyilyapti. Qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun telefon nomer 934-08-17-43. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. Opel Vectra B so'ragan obunachilarimizga 1995 ishlab chiqarilgan. Motor obyomi 1.6, korobka передачи mexanika, yoqilg'isi benzin gaz. Pробег 123 000 km yurib o'tgan. Holati yaxshi, qolgan ma'lumotlar telefon orqali beradi ekan. Telefon nomerlar 939-80-87-87. Raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Narxi 25 000 so'm deyilyapti. Manzil Yaman. Xo'p do'stlar, davom etadigan bo'lsak, Daewoo Legenza 2001 ishlab chiqarilgan. Motor obyomi 1.8, korobka передачи mexanika, yoqilg'isi benzin gaz. Mashin holati zo'r, narxi 18300 so'm deyilyapti. Tez motor dokumenti bor. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 97-61-44-91. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Shahrinov. Daewoo Tico so'ragan obunachilarimizga 1996 ishlab chiqarilgan. Motor obyomi 1.1, korobka avtomat, yoqilg'isi benzin gaz, ikkala elektropaket bor. Narxi 15 000 so'm deyapti. Holati zo'r. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomer 918-40-49-28. Manzil Rudaki. Mercedes-Benz G-Class 1999 ishlab chiqarilgan. Motor obyomi 1.8, korobka передачи mexanika, yoqilg'isi benzin gaz. Pробег 120 000 km yurib o'tgan. Mashin holati zo'r, tez motor dokumenti bor 1 yilga. Konditsioner ishlaydi. 4 ballon yangi qo'yilgan, gaz Euro 4 qo'yilgan. Narxi 65 000 so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 937-38-18. Raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Kanibodon.
Daewoo Nexia so'ragan obunachilariga marhamat. 1995 ishlab chiqarilgan, motor объём 1.6, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin gazda yuradi. Probeg 122 000 km yurib o'tgan. Mashina holati yaxshi, narxi 20500 somon. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishingiz mumkin. Telefon nomerlar 210-122-22-69 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. Toyota Corolla 2006 ishlab chiqarilgan, motor объёмi 1.5, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin gaz, probeg 297 000 km yurib o'tgan, mashina holati zo'r, biror aybi yo'q, tegish motor dokumenti bor, narxi 70 000 so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 947-04-04 shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Iltimos behuda telefon qilmangizlar. Manzil Qo'rg'ontepa. Opel Astra G Caravan so'ragan obunachilarimizga 1999 ishlab chiqarilgan, motor объёмi 1.6, kuzov universal, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin gaz, probeg 12 000 km yurib o'tgan, mashina holati zo'r, tegish motor dokumenti bor, narxi 35 000 so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 909-90-79-98. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Qo'rg'ontepa. Opel Astra G hatchback so'ragan obunachilarimizga 1992 ishlab chiqarilgan, motor объём 1.6, korobka передачи mexanika, yoqilg'isi benzin gaz, probeg 100 000 km yurib o'tgan, mashina holati zo'r, gaz Euro 4 qo'yilgan, 4 ta balon yangi, akkumulyator ham yangi qo'yilgan, narxi 18500 so'm deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 985-72-72-87. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Ko'lyap. Xo'p do'stlar, Opel Vectra A 1993 ishlab chiqarilgan, motor объёмi 1.6, korobka передачи mexanika, yoqilg'isi benzin gaz, probeg 120 000 km yurib o'tgan, mashina holati yaxshi, narxi 19 000 so'm, qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishingiz mumkin. Telefon nomerlar 550-55-06-05. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Rashid. Xo'p do'stlar, Opel Astra G 1993 ishlab chiqarilgan, motor объёмi 1.8, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin gaz yuradi. Narxi 11 000 so'm deyilyapti, holati o'rta. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishingiz mumkin. Telefon nomerlar 927-98-18-23. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Asht. Opel Astra Prostoy Caravan 1996 ishlab chiqarilgan, motor объём 1.6, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin gaz, 4 ta balon yangi qo'yilgan, elektropaket bor, narxi 30 000 so'm, telefon nomerlar 935-55-44-46, manzil Qo'rg'ontepa. Xo'p do'stlar, navbatdagi mashina Opel Astra Sedan 1995 ishlab chiqarilgan, motor объём 1.6, korobka mexanika, yoqilg'isi benzin, narxi 27 000 so'm deyilyapti. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishingiz mumkin. Telefon nomerlar 907-03-37-87. Manzil Penjakent.